Bugundan boshlab shu narsani o'zimga odat qilib oldim. Agar yoqsa, siz ham o'zingizga odat qilib oling. Shu bugundan boshlab hech kimga hech nimani tushuntirishga harakat qilmang. Xohlaganicha o'ylasin. Alloh bilsin, men bilay. Shuni o'zi yetadi. Mana oldimdagi insonlarda mendan ketishiga to'sqinlik qilmang. Ketmoqchimi? Ketsin. Hech qachon u insonlarni oldimda olib qolishga harakat qilmang. Majburlashni hojati yo'q. Ketgisi kelyaptimi, ketadi. Men haq bo'lib, u inson nohaq, lekin haqlikni talab qiladigan bo'lsa, siz haqsiz deyman. Chunki Alloh taolo ko'rib bilib turibdi. Kim haq, kim nohaq.